Birmingemdagi Al-Abbos islomiy markazi vaksina markaziga aylantirilgan ko'p sonli ibodat maskanlaridan biri. Endi ularning e'tibori qalblarga sokinlik berishdan jonlarni saqlab qolishga qaratilgan. Allohu akbar. Islom ulamolari o'rtasida tortishuvlar bo'ldi, ammo endi ularning ko'pchiligi COVID vaksinasi ro'zani buzmasligini aytmoqda. Ramazonda COVID vaksinasini olish borasida ko'plab musulmonlar ikkilanib turganini bilamiz. Ko'pchilik emlanish ro'zani ochadi deb ishonadi. Ammo unday emas. Chunki vaksina to'yimli emas. Shuning uchun ro'za tutayotganda COVID vaksinasini olish mutlaqo to'g'ri. Ramazon bu yil noodatiy o'tadi. Britaniya islomiy tibbiyot uyushmasi uni qanday xavfsiz o'tkazish borasida yo'riqnoma chiqardi. Ayrim etnik ozchilik guruhlar orasida emlash borasida xavotirlar bor edi. Ammo Birmingemdagi kabi tashabbuslar o'z ta'sirini ko'rsatmoqda. So'nggi 3 oyda qora, osiyolik va boshqa etnik ozchiliklar orasida vaksina olish ko'paydi va bu xush xabar. Turli jamoat va diniy tashkilotlar o'z jamoasi orasida turli mishmishlarga oydinlik kiritib, ulardagi ikkilanishlarga barham bergani uchun ham bu natijaga erishildi. Biroq hali qilinishi kerak bo'lgan ishlar ko'p. Britaniyadagi ayrim vaksina markazlari Ramazon oyida kechgacha ishlaydi. Musulmonlar og'izlarini ochgandan so'ng ham kelib emlanishi mumkin. Ammo Britaniya sog'liq tizimi va islomiy ulamolar ro'zador bo'lsangiz ham kelib vaksina olishga undamoqda.